İbretli dünya. Tafakkur qiling, fikr qiling, har bir narsani yechimini topasiz. Film real voqealar asosida suratga olingan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Rahmat. Menga 2 kishilik xona kerak edi. Iloj bo'lsa arzonroq. Bizda xonalarimiz narxi 300 ming so'mdan boshlangan. Qarang, xo'jayiningizdanmi bir so'rab ko'ring. Arzonroq qilib bersa yaxshi bo'lardi. Hozir sharoiti bunaqa yaxshi emas. Qisqasi shunaqa vaziyatdaman-da. Bir so'rab ko'ring. Az gapash ko'ray unda. Assalomu alaykum boshliq. Yaxshimisiz? Bizga bitta mijoz kelgandi. Narximiz to'g'ri kelmayotgan ekan. O'shanga o'zi aytgandingiz. Agar xo'p. Xo'p boshliq. Nima dedilar? Rozi bo'ldilar mana, 17-chi xona. Yo'g'a? Ha? Xo'p. Bemalol joylashishingiz mumkin. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling. Qaravoring. Kelib mehmon, tushga biz beraman, yana xonani tuzatib qo'yaman. Yuring. Rahmat. Keldi mehmon. Bemalol kirib joylashib, agar biror bir kamchilik bo'lsa, murojaat qiling. Rahmat. Yuklar sovib qo'yilmayapti. Mana, yaxshi darhol rahmat so'rasangiz bo'lsa, murojaat qiling. Xo'p. Labe ishdaman. Sodiq Begzodsizmi? Ha, ha, mamman. Prokuraturada mezun taqilayman. Ustingizda ariza tushgan. Nosirova Jamila taniysizmi? Ha, taniyman. Tinchlikmi? Yana nimani boshladi bu? O'zi yozmagan joyi qolmadi. Endi prokuraturaga yozibdi-da. Yo'q, men hozir uyda emasman. Papilon mehmonxonasidaman. Xatni shu manzilga jo'natinglar. Xo'p. Bu xotinni dastidan tinchlik bormi? Endi prokuraturaga yozibdi-da. O'lib ham, qochib ham qutulib bo'lmaydi buni dastidan. Bo'lishimni xohlayapti shekilli. Yana qanaqa naranglari bor ekan buni. Meni kafanga to'qmoqchi shekilli. Ming afsus, ming la'nat shu xotinni uchratganimga. Nima qilsam bo'ladi? Bu xotinni nima qilsam bo'ladi?
Kaçıban kutulu bom yaptı yu. Şimdi bu kim oldu? Yeah. Tinç koyasam mı yok mu? Ha? Hemen yanında şarmanda buldun. Dostlarım, oğullarım yanında kim degen adam buldum. Üyü taşıp git. Üyü taşıp çıkıp gitmem. Senden kurtulamayayım ama ha? Yazmagan joying bitta prokuratura qoluvdi. Shunga ham yozibsan-da. Mayli. Qani, qayergacha borar ekansan? Sharmanda qilib bo'lding. Ko'ramiz. Endi bu yoqqa nima qilar ekansan? Hazır. Sen? Karım ya, kutma gelmediyiz. Ha? Ne bakıyor yürüp sen bitti? Ahvalini koruyduk geldim. Hani seni bundan battar kılaman. Beni soğunumu kırıyorum hep sen. Ne bakıyor sen bende? Bu geçti. Alkaş, PMS'de bo'lib o'lib ketasan. Menga hoziroq 3 taloqimni berasan. Bo'lmasam shu mehmonxonada ham sharmandingni chiqazib haydattirib boraman. U, sen xotin esing joydami? Jinipin nimasmisan? U guloh-ku bu. Oxiratingni o'yla. Sen meni oxiratim o'ylaguncha o'zingni oxiratingni o'yla. Menga hozir 3 taloqimni berasan. Nima? Sen şu kereyi mi? Ha, şu kereyi ben ki. Üç talaksa. Çündü mü? Şu bunun konuyu cayga çüktü mü? Oğluya cedin! Üç talaksa! Üç talaksa! Çık yok al indi gözünü görürüm ben. Sen hali, şu bunun kutuldum de boylama. Hali bundan battak bilemem seni. Gözünü görürüm ben. Nima bu senga katta xolat uyimi bemalol yuribsan? O'zingni bos. Shunchalik dunyo seniki bo'lsa ham. Boring. Yana nimaga telefon qilasan? Nima kerak senga o'zi? Ha, uydan chiqib ketdim.
Eşitama. Evet, dinç koyasam mı, yok mu? Bütün başlığı üyeyip sanki taşıp kegen bozsam. Yani ne haliysen? Bilgeni ne kıl, çündeyim, bilgeni ne kıl? Osman kolinde bozsa taşı var. Sen bana dinç koyuyorsan ha? Canım gereği mi? Canımı versen kurtulamam mı? Pullari ko'p. Ering pulim yo'q desa shona verasanmi? Azgina urush janjal qilsang, borini chiqazib beradi. Ana qara, yangi mashina olibdi. Pul yo'q odam qayerdan oladi yangi mashinani? Nima deyapsiz, opa? Buxari, meni kir suvini mekir yuvmabdi. Mana shu ko'chadagi mashinani tortvamaguncha qo'ymayman. Oyi, nega odam bilan urushasiz? Adam yaxshilar-ku. Aden yaxshi? Ha? Aden yaxshi? Aden yaxshi bo'lganda senlarga hamma sharoit qilib bergan bo'lardi. Mehmonxonada men bunaqa yashab yurmasdi. Aden yaxshimiz. O'chir ovozing, o'tir ikkalaymanki. O'tir sen ham. Yo'q, men oyimni yomon ko'raman, oyim bilan qolmayman. Men odamni yaxshi ko'raman, odam bilan qolaman. Senga alimentingni vaqtida bersam, yana nima kerak senga? Ha, Behzod, bergan bo'lsang, farzandlaring uchun berding, biz uchun emas. Siz umuman aralashmang, xo'pmi? Menga ko'chadagi mashina kerak. Qanaqa mashina? Mashinani berganman-ku senga. Menga eski mashina kerak emas. Tushunmadim. Qanaqa mashina haqida gapiryapsan, a? U mashina meniki. O! Ayollarning shaytoni. Sindaq ayollarni deb qancha ayollarni yuzi yerga qarab qolyapti. Farzandlaring bor. Bo'lmasam, agar unaqa bo'lmaganda, kimsiz kelgansan, u dunyoga ham kimsiz ketqazib yubordim, tushundingmi? Sen kimsan o'zi menga bunaqa gapiradigan? O'ynashimisan? Hali, sen pulim yo'q deb o'ynashinga mashina olib berdingmi? Yo'q, men xotini bo'laman. O'ynashiman deb gapiraver. Yonimi orqalayapsanmi? Sen o'ynash bo'lishing mumkin. Bunaqa erni ko'chaga xol qilib tashlaydigan xotin bo'lganidan bo'lmagani yaxshi.
sen uç talağını aldın mı? Alimentini al yapsan mı? Bu oldu, senge ozu şu kereydi. Sen ozu şunun uçu erkek tekken edin. Nima, biz o tekemi kuçuki çıkarıp olsam, hor bolup yarınıp geladık öyle değil mi? Bekzot akamni yaxshiligidan, soddaligidan foydalandingmi? Bekzot aka sodda bo'lsa ham, g'ururi baland inson. Ayol kishiga qo'l ko'tara olmaydi deb, xohlagan ishingni qiladigan bo'lib qoldingmi, a? Bekzot aka senga yoqmasa, mana menga yoqadi. Men bor ekanman, ular hech qachon ko'chada qolmaydi. Nargiza, qo'y. Bunaqa janjal kerak emas. O'zim ashtimga keldim. O'zi bunaqa odamlarga yaxshilik yoqmaydi. Ko'r inson. Seni yomonliging menga baxt keltirdi. Xudoga shukr deyman Bekzot akam borligidan. Sen kimsan? Menga bunaqa gaplar gapiradigan. Ko'rdingmi buning yurishini? Sendan ham boshqa o'ynashlari bor. Og'zingizga qarab gapiring. Bu men erim. Nima? Sen bilan 3 oy birga yashasa men erim bo'ladi deb o'yladingmi? Meni farzandlarim bor. Sen shuni o'yladingmi? Bu meni qonuniy va shar'iy erim. Senga berib qo'yadigan erim yo'q. Farzandlaridan, oilasidan voz kechgan erkak senga erlik qiladimi? Sen bilan ham shunchaki vaqt o'tkazib yuribdi. Ana, sen niyating yomonligi ana shu yerdan bilinib turibdi. Bekzot akam farzandlarini emas, aslida sendan to'ygani uchun seni tashlab ketgan. Sen Bekzot akaga kerak emassan. Sen Bekzot akaga emas, o'zingga chuqur qovlading, tushundingmi? Sen oddiy masalani yech olmagan odam. Har qilgan ishingga o'zing sababchisan. Opayni birga yetaklab kelsan. Bu degani o'zingni ham, opayni ham tarbiyasi yo'q degani. Ya'ni mahallani ham chaqirib kelmabsan-da. Bekzot akam to'ppa to'g'ri qilgan ekan sen bilan ajrashib. Men ahmoq esa shuni oilasi buzilmasin deb seni yoningga olib yuribman. Qozonga yaqin yursang, qorasi yuqadi degandek. Seni yoningga kelgan insonni hech bir ikki bo'lmaydi. Tushunib olaver nima demoqchiligimni. Yoki ochiqchasiga aytaymi, a? Haliyam Bekzot akam farzandlari bor. Bo'lmasa seni o'zim ko'chada qoldirardim. Seni yuvib tarab, kechirib o'ziga olsa. Tuzni yeb, tuzlig'iga tupurding. Ko'rnamak ekansan. Sen oldin kim bilan yurganingni, nima ish qilganingni yaxshi bilaman. Bekzot aka shuncha narsalarni yashirib kelganlar. Qo'y, Nargiza. Bu bilan tortishma, foydasi yo'q. Tavba qilmagan odamga gap kor qilmaydi. Bukrini go'r tuzatadi, odamni aql tuzatadi. Jamila, yaxshisi bor. Ket bu yerdan. Ko'zimga ko'rinmanglar. Ket. Nargiz eshikni yoq. Juda ham charchadim. Farzandlaringiz-chi? Farzandlaringiz-chi? Faqat o'zingizni o'ylaysizmi? Boqolmasang, yet, o'zim boqa olaman. Men-chi? Men hech kim emasmanmi? Xohlasang kelasan, xohlasang ketasan. Nima, senga Bekzot akamning hayoti o'yinchoqmi, a? Xohlasang olasan, xohlasang tashlaysan. Menchi, men hech kim emasmanmi? Ha, endi o'ylab qoldingmi? Bor, yo'qol bu yerdan. Erkalik bo'lib qoldim endi senga. Nima deysan? Bor, yo'qol. Yo'qol dedim senga. Qo'y meni. Bor, ket, yo'qol. Bo'ldi Jamila, yaxshiyam
ketamiz. Alkolga o'xshab turishingni qara, gapirib tashlamaysanmi? Shoshmay tursin. Hali mendan ko'radi u. Senlarchi? Yosh bola bo'lib turib quloq solib turishlaring, tushlaring yodimga. Bekzod aka, siqilavermang, ular gapiraveradi. Nima gapirayotganini o'zi ham bilmaydi. Ertasiga xuddi gapirmagandek yuraveradi. O'tgan narsani o'tib ketdi deb o'ylagandan foydasi yo'q. Qutulganingizga Xudoga shukr qiling. Boshqa ilojini ko'rmayapman. Hamma narsani tushunib turibman. O'zimga kela olmayapman. Farzandlarimning kelajagini o'ylab oxiriga yeta olmayapman. Endi foydasi yo'q. Hamma narsani nomiga o'tkazib bo'pti-ku. Rahmat, o'zi yaxshimisan? Ko'rmay qolding ko'chada. Ha, yaxshi yuribman. O'rtoq, bu tinchlikmi? Men xonada yashab yursam, u bu yordam kerak bo'lsa et. Yordamsan uchun ayamayman. Ayo, hozircha hammasi yaxshi, o'rtoq. Lekin bu mehmonxonada yurish yaxshi emas. Qaytgancha, men hozir bo'sh uyim bor, xolasing o'shib turishi mumkin. Yo'q, yo'q, do'stim. Seni bezovta qilmayman. Hozircha mehmonxonada yashab turibman. Uy bo'lsa bir gap bo'lar. Ishlaring yaxshimi, do'stim? Endi bu ham bir sinov, imtihon, do'stim. Tepada hammasi hisob-kitob qilingan, do'stim. Endi peshonangga shu yozilgan ekan, hech narsani to'xtatib bo'lmaydi, do'stim. Bu yaratganning xohishi. Bu dunyoda hech kim hech narsani oldindan bilib bo'lmas ekan. Endi do'stim, kayfiyatingni ham, ruhiyatingni ham hech tushirma. Dünyada hamma narsa o'tkinchi, do'stim. Endi Xudo xolasa, Bekzod do'stim, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolasa, hammasi yaxshilikka, do'stim. Buni yechimini endi, do'stim, vaqt o'tgan sari sekin-sekin bilib olamiz. Xullas, qisqasi hayotingni boshlatdan boshla. Shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Ishlaring ham joyiga tushadi. Siqilma, o'rtoq. Hammasi sog'liqda. Rahmat. Avvalambor, meni deb shu yergacha kelibsizlar. Men shundan xursandman. Sizlarni ko'rib, kayfiyatim ham, ruhiyatim ham ko'tarildi. Boringlarga shukr, do'stlarim. Ilohim, ahilchiligimiz yo'qolmasin. Yaqin do'stimizsan, bag'ringga boringlar, yo'lingda ham bizlar bormiz-da, do'stim. Rahmat, rahmat, o'rtoqlar, rahmat. U
bu narsa ovqat buyurtma beraylik. Yo, rahmat, og'irgarchilik bo'lmasin. Bizga boradigan joylar bor edi. Mayli, bizga ham ruxsat unaqa. Qani omidchi? Ha, iloho omid. Hammamizga vaqtimizga oilamiz tinch bo'lsin. Sizlarni ham oringlarga shukr. Yo'qlab kelibsizlar. Osmon-osmonga yetdi. Iloh umringiz uzoq bo'lsin. Rahmat katta. Mayli, og'irgarchilik bo'lsin. Efendim canım. Nasılsın? İyi misin? İyiyim çok şükür. Sen de nasıl? İyi misin? İşte olur ya. Çalışıyoruz. Bak. Ben senin soruya her şeyi yaptım. Bak. Ben hocamdan ayrıldım. Ya. Evet. Dur. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. Ben biraz acil etmişim. Sen de acil etmişsin. Şöyle söyleyeyim. Ben artık unut ya. Ben başka birini buldum. Ne diyorsun ya? Ya kendine şey yapma. Yani, canı sıkmasın da. Artık şeyimiz bitti yani. Neyse kendine bak ya. Ben şu zamanı yok tamam. Hadi canım. Bay bay. Efendim. Çarbağı balla, çenar balande. Çarbağı balla, çenar balande. Laban yaram, şirin can, labaş burkane. Laban yaram, şirin can, labaş Çarbağı balla